Assalomu alaykum. Bugun tabiat shaydolari uchun maza. Sababi yashil olamning turfaxr o'simliklari haqida ma'lumot olasiz. Pavlovniyani o'rganasiz. Ibodlakaning xonadonlarida mehmon bo'lasiz. Chindan-da maroqli xordiq bo'ladi bugun siz uchun. Torzingiz ham ko'ra olmadim. Ha, aytib o'sha deysiz kerak edi. Qayerdan keldi? Men sochi o'sha borgan joyimizda ham naqa baliqlarni ko'rmagan edim. Abdulmajid olib bering, baliqlarni qarang. Yo, bular oddiy baliqlar. Endi bitta hovuzdan olib chiqib qo'ydik 5 ta. Ha, mash baliqlar. Bitta ko'paydi-yu, kichkinalarini solgan edik. Hovuzda akvarium baliqlar yashadimi? Ha, yashayveradi, qishda ham qolaveradi. Hovuzda-yu? Ha? Hozir tushib ko'rsa bo'ladi, endi ko'p etdi bulardan. Hovuzda kislorod bo'lmaydi-ku? Yo, bular bemalol tepadan ham olib yuraveradi. Ular bilan o'sha ko'yalar bemalol yashashadi hovuzda. Muzli suvga aranda deyishadi. Hop, bu baliqlar akvariumdan tashqari hovuzda ham yashaydi. Hovuzda ham yashaydi. Nima bilan oziqlantirasiz? O'zini o'sha anaqalari bor, malyuska nima deydi, anaqa cho'lchilari bor, yana tuxumlar ham berib turiladi goh-goh. Pishirib tyokadan chiqarib. Qayatirgan tuxumlar. Ha. Qoya qanaqa? Buni endi hozir qish bilan chopib qo'ysin deyapti. Yo, endi mana bu yerda 5-10 tasi shu baliqlardan tira qolsin. Bu chidamliroq baliqlar-da. Boshqalarga nisbatan Svetli ketib qolishi mumkin, bir xil mahal havo bo'lmay qoladi, bemalol yashayveradi. Tepadan olib turaveradi. Ha, demak, yangi baliq boqmoqchi bo'lganlarga shu baliqni tavsiya qilasizmi? Men endi baliqni juda ham turi ko'p, endi xohlaganlarga endi mashinasi. Chidamliroq shunisi. Akvariumingiz qopdi-da, bu baliqlar bemalol yashaydi, qarang. Qanday kattalik bo'ladi maksimum? Va baliqni kattaligimi? Taxminan bitta kosada bo'ladi-da, kosani ichib to'ladigan darajada bo'ladi. Kattalar shunaqa. Balo shunaqa bo'ladi. Bozorlarda bor ko'rsanglar bo'ladi, katta-katta bo'ladi. Chiroyli bo'lib osilib turadi. Haqiqiy oldin balo mana shu. Ertakdan. Ha, tila-tilagin. Aha, tila-tilagin. Ibodlarga, nafaqat baliq bu yerda, balki ana bu yerda tumakda ham bor hatto. Ha, etga ham 3-4 ta uni etga ham solib qo'ydik 3-4 tasini. Ichidan. Yo'q, buni bozordan oldik buni. Ha, 5-6 balo sotib qo'ydim. Mana ko'rsangiz bo'ladi. Chidamli bo'ldi. Mana yurishdi, mana hozir osala bo'ladi, mana turibdi. Yo, ishlama kerak emas. Mana hozir taxminan bir 15 kun, 20 kun bo'lgan bo'lsa, mana ishdi, yurishdi mana. Bu asal 5-10 tas. Ana mana payda ekan chidam. Tepadan bular chiroyli ko'rinadi deb, men bu toshni yanaqani olib keldim-da, shunga sotib. Bu fantaziyaga gap yo'q, ko'ring. Qayoq qilib akvariumda emas, toshda baliqlarni qilishmoqchi. Endi o'ziga yarasha chiroyli turadi. Ha, kaptarlar ham bor endi. Kaptarlar ham. Biz bas so'rayapmiz. Ha, kaptarlar ham. Qayerdan qilib ishga bosishni paydo bo'lgan? Taxminan agar kaptarlarni deb oladigan bo'lsa, shu 6-chi sinflar bo'lsa kerak taxminan. 5-6 sinflarda bitta dona kaptar boqamiz. Bekitib uydagilardan oldin boqtirishmasdi-yu endi. Hozir endi hamma boqib. Bekitibki endi oldinchi kaptari birovlarniki tushib qolsa, menimcha endi bolalar urushgan bo'lsa kerak endi. Kaptar boqqan bolalar yomon bo'ladi deyshardi. Yo'q, boqtirishmasdi. Ha, oldingilar boqtirish. Hozir endi hamma boqotdi, kaptarda ayb yo'q. Kaptarlar boqqansiz, qanaqa bekitgansiz? Ha, bekitib, u chamadonda boqardim, podvolda. Yo'q, maktabdan chopib kelardim. Maktabdan chopib kelardim. U misol uchun birlarda tugasa maktabda o'rtog'im biladi, yaqin o'rtog'im. Bol podvolga tushib, kaptarni o'ynab-o'ynab bitta uchirib, yana u qaytib kirib olardi. Yana odamlar kelgularcha uchta kelardilar odamlar. Yana chamadonga solib yopib qo'yardi. Hech nima bo'lmagandek. Hech nima bo'lmagandek. Yana xayol o'shanda turaverardi. Yo'q. Men xayol o'shanda turaverardim. Hozir endi shu kaptarlar qanday turlari sizda bor? Kaptarlar juda ham ko'p turlari bor. Men unaqa uchirib, unaqa anaqa qilmayman. Ularni quvlamayman, faqat setkada o'sha chiroyli dekorativ holatda deyiladi. Har xil turlari bor. Qanday? Masalan, shu Amrolxon boqqan
Buxoriskiy deyiladi, shunaqa turlar. Bu yerda uncha ko'pchilikka qiziqishmaydi. Oldinlaricha ana qilishardi. O'sha qadimgi kaptarlarni ko'plandi boqaman. Iborlaki baliq, kaptar. Bulbul. Men hali o'zbekdan bedana operatorimiz aytibdi. Bedana. Hali o'zbekdan gapirmayman vaqt qatan. To'xtas, men hozircha boshman ham ketdi. Bor gap bizga eshitdi. Yo, bu yerda faqat u qushlar ham, bu yerda qancha qush bor hali, sizlar ko'rmaysizmi? Bordagi hozir e'tibor bering, hammasi qaralgan, toza, ozoda ovqatlar berilgan, yaltillab turibdi. Qana qilmoqda hozir? Endi yaxshi ko'rgandek shunday bo'ladi. Bir sidir 1 soat, 2 soat vaqt ajratiladi har kuni. Ertalab kechki payt kelgandek ham 1 soat, 2 soat tepasida o'tiriladi. Hech kim bo'lmaydi. Mazza qilib eshitib. Hozir sizlar borsalar, buni u yoqqa bu yoqqa urinyapti. Bitta o'zim bo'lsam, hattoki qo'limdan ham vaqt oladi. O'rganib qolish. Ha, o'rganib ketgan. Yillab o'tiribdi ularni. Qarang, nima qilaman bulbul qushini. O'rtoqlarim bilishadi. Eng qiziq joyi. Bizi o'zi bahor oyida bir oy sayraydi bulbul. Ha, Afrikadan uchib keladi. Ayoldan oldin keladi, sayrab turadi. 10 kun 15 kundan keyin ayollari keladi. Joy tayyorlab turadi buni. Shu paytda shu 10 kun oralig'ida tutib olish kerak, keyin sayramaydi deyshadi. Lekin sayratib olishyapti uni ham hozir boshqacha yo'llar bor, bular kerak emas endi bitta hozir. Tutib olinadi. Bir oy sayragandan keyin bog'imizga qo'yib yuboraman. Ketmaydi. Mana shu kuzgacha yuradi. Mana shu hozir 3 yildan beri qapasida-da, mana masalan. O'sha 3 oy shetda yuradi. Xolasang ketyapti, desang ham ketmaydi, sayrab turib turadi. Aytmoqchiman, patlarini yengilib oldi, tullab oladi. Endi ketadigan payti bo'lgan paytda 10 sentyabrda taxminan uchib ketishadi bular. O'sha paytda ushlab olaman yana. Tinoq bo'lib, yana yengida yana kirib oladi bu yoqqa. Yana keyin endi achinaman. Qo'yib yuborgim keladi. Agar ketib yuborsang, ketib yubor deyman, ketmaydi mana o'zi. Bir narsa aytayman, ushlaysizmi? Yo'q. Birga beninglar uchib. Yo, uchib yuborgan yaxshi. Qo'ydim bo'shlik qildi. Yo'q. Mana 70 deb edi. 3 ta dona qoldi. Hammasini biz ham qo'yib yuboramiz. Qanima, qo'lni supraman, qanima bedanalarga voy bechara, bu ham qushlarni uchishgisi kelar deyman. Sekin bittasi uchib bordim. Adasi bilmadilar. Oddiy qul ikkinchisi uchib bordim. Mana yo'q, bizda ayrim qushlarni uchirib yuborsangiz bo'ladi, tabiatda yashab ketadi mana. Bularni, shu bulbullarni qo'yib yuborsak, o'zi qo'yib yuborish kerak. Lekin kanarekani qo'yib yubor bo'lmaydi. Ular tabiatda topa olmaydi. Ular boshqadan olib kelib, iskusning chiqarilgan narsada. O'shaning uchun o'zim ham qo'yib yuboraman. Mana qo'yib yuborman ko'raman. Ketmaydi. Keyin buni ham sayrolarni har xil bor, o'sha eng yaxshisini tutib olganmiz. O'zim ham o'ylaymanda ertaga dekabrda sayrash boshlaydi. Betida quloqlaringiz bitib ketadi, sharanglab tashlaydi. Bedana ham. Ha, ular ham tinmaydi. Endi mana bitta yaxshida oshnog'onlarim bilan o'tirganda. Mana hozir mana bog'ingiz mana o'zgacha ko'rinishga kelgan, ko'ryapman. Hattoki tayyor burushatkalar ham bir o'zgacha ko'rk bag'ishlab turibdi. Zo'r lekin. Bu yerda o'tirib manzara qilib tabiat tomosha qilib, bitta qahvani, finjon qahvani damlab olib, suhbatlashib uylar haqida. Mana bitta hozir uylar haqidagi kanalni qo'yib qo'yibsiz. Ko'rsatuvlarni ko'rib o'tiramiz. O'tda ilhomlaringizni olib o'tirasiz, a? Kerakli bo'lgan joylarni olsa bo'ladi oralarida. Mana hozir e'tibor beryapman, ko'p joylarda ko'rmadim mana shu interyerni o'zim qo'limdan yasaganman degan tushandi. Hattoki video syujetini ham ko'rsatgansiz, to'g'rimi? Telefonlaringizga. Anaqalarini, boshlanishlarini o'zimiz yasab bitirdik. Ha, o'sha aytyapman-da. Lekin ustalarini ustalar qilib berishdi. Aha, g'oyani o'zingiz. Ha, o'zim berib o'lchab, hammasini o'zim qildim. Aytdingizki, ustalar mening g'oyamni tushunmay qolishadi deb, shu to'g'rimi? Endi u hammani har xil fikrlaydi. Bir xil paytlari ustalar o'rgatadi bizga. Keyin payt mana buni bunaqa qilvoring deydi, mundoq qarasangiz zo'r narsani aytadi ular ham. Hammani fikrlash har xil. O'ylaymanki, bizlar ko'rgan tomoshabinlar, sizning xonadoningizda ko'rgan tomoshabinlar albatta uyiga qanaqadir bir narsa. Mana sekin-sekin qilsa bo'ladi. Usta qilgan narsani biz ham qila olamiz, baribir qilsa bo'ladi. Ham xohish kerak bo'ladi. Ishtiyoq kerak bo'ladi. Xohish kerak bo'ladi. Qaysi odam asllari turadigan joyga qimmatbaho tabiiy toshlarni yotqizadi? Qaysi bitta aytasizmi? Bir to'la endi bitta deb bo'lib ketdi endi ozgincha joyi endi shu yerda. Yarim. Yo'q, kerak mana hozir qarang ko'rinishimdan. Mana aslari turadigan. Ha. Jamon deymiz, ustun deymiz mana bu ham hattoki. Nega deydi o'ka? Ha, endi hozircha turib turadi. Olma. Shu ko'rsatam. Siz boya aytganimga o'sha Amir Olimxon boqqan kaptar qanaqa ekan deganingizga hozir o'sha ko'rsatmoqchiman men qani. Qarang bitta. Kaptarlar asosan u yoqda-yu. Bular bolalar u yoqda turibdi. Mana qarangchi. Ko'rsatmoqchiman, buni uchmaydi. Bu chiroyligini qarang buni. Qarang. Ko'zlari ham ko'rinmaydi. Voy, taxmoqqin ekan-u. Voy, bu chotlar bormi?
Ko'chlari ko'chasiga qilib qo'ygan yo'qshidi borki, sartarosh buni. Chiroyligini qarang, bodlaki. Bunaqasini ko'rmagan ekanman. Mana qarang. Taxminan mana shu bilan o'sha jupidanchi bir 40 tacha bo'ldi-da hozir. 2 yilda chiqdi. Hammaga 2 ta berdim, jupini. Sovg'a tariqasida. Hammasi o'ziga o'xshagan har xillari chiqadi. Chiroyli. Yo'q, yo'q, buni uchmaydi. Yo'q, yo'q, buni uchmaydi mana hozir. Qo'yib yuborsak ham mana shu yuradi mana. Chiroyli yuradi. Chiroyligini qarang yurganda. Bog'ga kirib ko'ringlarchi. Ananasuschi esingizdami? Ha, o'sha ananas. Ko'karib qopti mana. Ko'karib qopti-ku? Ko'karib tanchimchi. To'yga nimamcha almashtirish kerak bo'lsa kerak kattasiga. Katta u qopti. Aha. Juda ananas qilsa kerak endi bitta. Ha. Hozir mana bitta burgumansi degan gulimiz ham shu qizilni ko'rib oqinglarchi. Qopti yangi. Mana hozir Mamatta ut. Hoppa, ut olasiz. Uttiz oldiz yo, sindirib beraymi? Yo'q, yo'q. Buni sindirmang, bodir aka. Mana bitta sindirib olib beraman, ko'r. Keling, bir kelib qopsin. Bir kelib qopsin. Yo'q, yo'q, yo'q. Hayt, sindirib. Keling, bir kelib qopsin. Voy. Mana. Üzülüp çıktı kaldı şu an. Karayın çıktı. Sileye kuleye daha korunardı. Ben çüntürgen idim. Şöpe etti. Akı sarıka kızılı bu arada. Bana karayın. Yayrap çüntüsek böyle. Ha ha. Ben karayın çıktı. Bitti cöydü. Bu hazı üçte dörtte kuuup bulu açıldı. Bu arada işte ilahe. Cahip ku. Kayadan gelin ki yeni bu. Bu asasen o zı internetle kırk gördüm. O zı vatanı Brezilya'da biraz bu işte. Braziliyada. Lekin unaqa sovuq paytlarda yashamaydi bizda tashqarida. Shu kunlargacha bemalol hovlilarda ochiltirib olib, o'kirib ketsanglar bo'ladi. Men ko'rdim, hovlilarda idishlarda ochiltirib qo'yishibdi. Ha, yoz paytlarida bemalol turadi. Faqat shu yarim soya bo'lgan ma'qul bo'ladi. Tuvaydi o'sadimi? Tuvaydi o'sadi. Ochilib turibdi biz. Nechta bergan odamlar? Ha, juda zo'r. Endi bu betta hozir 3 ta 4 ta bo'lib turibdi-yu. Endi ko'rsangiz, baydan ko'p gul. Tiylab to'la turadi. Faraz qiling, to'q sarig'i bor. Mana bizda tekinga turibdi-yu. Uch xil rangi. Tuvaga ekib berasiz. Xolasiz ekilganini olib keting. Tayyorini. Bo'ldi ana. Tabiat shaydolari. Keyin mandan ham so'rasangiz berishim mumkin. Kechki paytlari ochiladi-da kechqurun. Shomdan keyin ochilganda shunaqa ifori balan. Ifori bor. U juda ham rosa chiqadi. Efir moyi. O'sha tomonlari ham juda ham yaxshi. Qarang. Bitta shop ko'rsam maylimi, qarang. Buni mana sizga. Almacı. Ochilgan narsalar shu ekan hozircha. Qarashi qanday bo'ladi? Oddiy, mahalliy o'g'itga to'yintirib qo'ydik, ekib qo'ydik. Bo'ldi. Gullab ochilib yotdi. Qachondan bir ochiladi? Qarang, ranglarni qarasangiz-chi, bo'lmaydi. Nozikligini. To'q sarig'i bor, oqi bor, shu rangi bor. Men ularni katta bo'lib ketgan, mana mana kesib tashladim, chunki tepiga chiqib ketgan, mana mana. Mana tanasini ko'rsatishingiz mumkin mana. Tanasi qaysi biri? Mana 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 qalini. Endi o'sib chiqdi. Chunki tepaga chiqib ketdi, devorlardan oshib ketdi. Tepalarda ochilib yotibdi mana shunaqa. 4-5 metrlarda ochilib. Qalin o'xshaganmi? Ha, o'shani. Shunaqa turdi-ku. Qotib o'lib ketdi. Endi kechga shunaqa qalamchi edi. Qoyilik. Qancha yil shunaqa bo'ldi? 3-chi yili bo'lishi kerak mana shu hozir. 3-chi yiliga. Agar yaxshi joyga chiqsa, 1 yilda o'zida bo'lib ketadi. Ha, ha. Mana hozir bugun menga ko'z ochdi, bordim. Bu gibi. Bunu ko'paytirish qiyin ekan. Ha. Nima bo'ldi, ko'paytirdingizmi? Siyoh rangi turibdi, pushtisi turibdi. Ko'paytirmadim-ku, lekin o'z betni payvand qilingan shu bizda mahroviy holat, ya'ni mahmosmonlari bor-ku. O'shalarga o'tkazib olganmiz. Hozir tepaga chiqib ketganidan keyin men kesib-kesib hammasini kirib qo'ydim. Endi ko'karishni boshlayapti mana. Mana bitta mana yaqin desin ko'rsangiz bo'ladi mana.
این کوکاریشی باشته باتم. گوزم کیستشی گم من کوکار باتم. بله پایان خلیج این زور لرشه. پخماس مالا. یو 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 اوزیگ خلیج عادی حالتیه عادی سیگ خلیج. بگن بیا. این اوه بلکی پخماس مال نیکی یری بولیش میگم همه از برخلاف میدی. یو یو اوز تریم بار دی بیت. مایده بایلی لری مارانت مایده لر بار کوکله. گل یری لرنی که بیام یری. بگو بیل لرنی که من شو کزای لرده بیته تو اینتر میشه من حالی وقت بیارم. یخش لر تیلم چاف کویم من بولد سویت پلیم من هیچ نمیبینم من باشگاه. یا اون هم هیچ نمیبینم. شنو اوز دو دیوار لدا آنچه خوش نمی که چکیت پلیم. آچلی. بعض بر اسمی که بار این دزی جدا قانون آلات دی دیواریم کوتاه آلات بیشه. این هست پلیش لرنی که. نه. یو یو اون هم هست. بولیند بوتسمان دیم زه اون هم جد در احماسی. بانال لرنی زن بول ات. بانال لرنی کیچکی نکیچکی نوتور بیل سو اورگان دنکی ات این دچخته یشته من توت ده ها چخته این کورار مس شایلر گی بار ورسن چی. زوری بود که مزه خلاصی است که چی. من پیستولان خوی ولی به وترامس یتین دیگه باشه خوشلان خوی ورامس حالا خوشلان گلاده باشه جای دو ترپت همه دینه گل دلت ترپت ولی خوی ور یادینگیزده بولسی ایبادلکانی خاندانلرگی طبیعی داشتلارن یادگیزشکنیده ایش یکونیگی یتده کلین مزده قلب گوزالکنی کورب آرام آلامز Pavlovniya haqida gaplashsak. Bu o'simlik tabiat shaydolari, hattoki tadbirkorlar orasida qiziqish uyg'otmoqda. Qiziq, nima uchun? Bu bankalardagi. Bu bankalardagi biz o'zi asosan kompaniyamiz in vitro usulida ko'paytirishga moslashgan hisoblanadi. Bu in vitro usuli o'simliklarni klonlash, ya'ni o o'simliklarimiz onasi bitta bo'ladi, uni noldalarini olgan holda, o'zini maxsus apparatlarda qaychi hamda pinsetlarda kesgan holda in vitro usuli bilan ko'paytiriladi. Ha, o'zi pavloniyalarimizni 4 ta sorti bor asosan firmamizda. Birinchisi Shantong, keyin FTY, keyin Gibrid 9501 deb aytiladi, keyin oxirgisi Elangata hisoblanadi. Pavloniyalarimizni navlari ular asosan hammasi birgalikda ikkita navni qo'shilishidan kelib chiqqan hisoblanadi. Masalan, Shantong bilan FTN'ni biz olgan holda, FTN'ni masalan tarif bergan vaqtimizda FTN 3 ta sortni xususiyatlarini o'zida jamlagan. Shuning uchun u FTN bu 3 ta o'simlikning xususiyati ulardan bittasi yovoyi bo'lganligi sababli u hamma joyda o'sib ketishga moslashgan bo'ladi. Tog'li rayonlarda, keyin qumli cho'llarda o'sishga moslashgan. Shantonimiz esa faqat 2 ta xususiyat o'simlikning xususiyatini o'zida jamlangan hisoblanadi. U asosan o'zlarimiz lalmi yerlarga moslashgan. Ular yog'ochni zichligi, keyin o'simlikning gulini rangi, keyin bo'yi bilan bir-biridan farq qiladi. Masalan, bizani in vitro nimalarimiz, pavloniyalarimiz qimmatroq. Chunki uni biz ildiz qalamchalar yoki urug'dan ko'paytirmaymiz. Uni in vitro usulida maxsus laboratoriyada ko'paytiramiz, klonlanadi. Masalan, ildiz qalamchalaridan olgan taqdirimizda 10 ta o'simlik bo'lsa, 10 ta o'simlikning onasi bitta bo'lsa, yana ko'paytiradigan bo'lsak, 100 ta o'simlik oladigan bo'lsak, uni onasi 10 ta bo'lib ketadi. Masalan, biz in vitro usulda ko'paytirsak, biz 1000 ta o'simlik olamiz, 10000 ta o'simlik olamizmi, onasi bitta. Ya'ni u nima degani?
O'simlik ektik, mingta o'simlik ekamiz. Onasi bitta bo'lgandan keyin uni bo'yi bir xil bo'ladi. Ildiz qalamchalari bilan ko'paytirgan taqdirimizda esa uni bo'ylari har xil bo'lib qoladi. Masalan, 5 metr, 10 metr har xil. Bir mavsumning o'zida bo'ylari o'zi aniqlanib qoladi. Lekin in vitro usulda ko'paytirganimizda onasi bitta bo'lganligi sababli uni bo'ylari hammasi bir xil bo'ladi. Yog'ochlikni bir xil beradi va ma'lum bir vaqtda hammasi teng gullaydi. In vitro usulini xususiyatlaridan shundan iborat. Kuzoylarda esa 1 yillik o'simliklarni qilamiz. Uni bo'yi 1 metrga yetadi. O'shalarni kuz oyida sentyabr, oktyabr oyigacha, noyabr oyi boshigacha kuzda o'tkazsak bo'ladi. Undan har xil mebellar yaratsak bo'ladi. Asosan musiqa asboblari. Chunki poloniyaning yog'ochi yengil bo'ladi, suv tortmas bo'ladi. O'shanaqa bo'ladi-da. Biz o'zlarimiz Farg'onaga bordik. O'sha yerda nimani ajriqni yoqib yuborganlarini ko'rdik. O'sha yerda poloniya ham bor ekanda, ajriq yonib ketgan, lekin poloniya yonmagan. U degani uni yonish xususiyati boshqa yog'ochlik, masalan, yong'oqniki, sosnaga qaraganda kam miqdorda yonadi u. Yonish xususiyati kam. Uni baraklari katta bo'lganligi sababli u asosan tozalash, nima desa, ob-havoni ekologik jihatdan u toza kislorod yetkazib berganligi sababli keyin uni baraklari keng bo'lib katta bo'ladi. Soya sifatida, manzarali sifatida, ayniqsa manzarali sifatida, ekin sifatida ekilishi keyin ekologik sifatdan yaxshi hisoblanadi. U karbonat angidrid yutgan holda kislorod chiqarib berganligi sababli uni baraklarini ko'rgan bo'lsangiz, keng bo'ladi va yil o'tgan sayin baraklari ham chiroyli bo'lib kattalashadi. U manzara sifatidan ham yaxshi. 10 sotik yerga endi 500 ta yoki 600 ta eksangiz bo'ladi. Ha, albatta sig'adi. Uni masalan gektariga hisoblagan taqdirda 1 gektarga bizga 625 ta ekishimiz kerak. 2 gektarga keyin yana ko'paytirib boraverasiz. Chunki uni ekilish sxemasi bor. Uni bizga 2 ga 2 qilib eksak bo'ladi. 2 metrga 2 metr, 3 metrga 3 metr qilib eksak bo'ladi. Standarti esa 4 metrga 4 metr. Chunki u shoxlar bir-biriga, ildizlari bir-biriga tegmasligi shart. 1 yil ekildi, 1 yildan keyin uni bo'yi 10 metrga yetadim, 20 metrga yetadim, albatta kesib tashlash shart. Qishda bitta kesib olinadi, undan keyin yog'iga siz 3 oydan keyin kesasizmi, 4 oydan keyin kesasizmi sotib olsangiz bo'ladi. Chunki uni yog'ochligi, masalan, aytilib turibdi, 6 oyda tayyor bo'ladi. Xo'sh, tabiat shaydolarining bugun ko'ngillari joyiga tushgan bo'lsa bas, biz xursandmiz. Demak, hoziroq Telegram guruhimizga a'zo bo'lishingizni kutyapmiz. Go'zallikni xush ko'ruvchilar qatoriga qo'shiling. Omon bo'ling.